Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana Andijon jahon bozori oshxona mebellari yangiliklaridan siz kuzatuvchilarga ilinib video qilyapmiz mana. Bu ishimiz tazmini 250 bo'lgan 250 joylarga tushadi. Boylar balat holatda ishlangan. Bu ishimizni yana 245 bo'ladi. 250 joyga tushadi. Bo'yi 250 bo'ladi-da. 255 joyga tushadi bo'yi. Bu ishimizni ichida bor narsasi original shushulkasi. Muhakkak simsitli balkonu visitkasi plastmassa qoshiq soladigani kampirlar ichida. Yani bu ishimizda ruchkalari original ruchka ishlatilgan. Moshinalar vakuumli yaxshidan kromkalari ham rezinka pog'ofi. Rezinka kilonga qilingan. Ustol usti stalishli. Rossiyski stalishli. Rossiya. Zavod narsa. Mana bu ishimizni eshiklari ham polkasi 3 qavatdan joylashgan. Katta-katta joylashgan. 3ta foydalanadigan joyi bor. Eşikleri özünü özü yapılacağın hakimli. Svetler yan, üç kılı yanadı. Özünü halatı da, ulat olsa üç kılı yanadı. Bu joyimizda boy balatidan 245 ga 250 fasonni ishlangan boylari balat holatda 2ta yasalgan bu ishdan bittasini ularda farqi bittasini kromkasi qora rezinka kromka bo'lgan bittasiniki seri rangda bo'lgan. Ikkalasi da ham qoshiq doni mo'kasi sinisitli balkon yushilcha shushulcha galagen kampli ichida. Buni ham polkasi 3 qavatdan joylashgan. Aynan ham o'ziga moslab o'ziga tushadigan oynadan qo'yilgan. Endi bularni puliga keladigan bo'lsak, mo'ykasi, simsitli, shushulkasi, qoshiqdoni kampli ichida bo'lsa, 5 million so'm kami bor deb kelishtirib sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimizni qoldirib qo'yamiz. Telefon qilishlar mumkin bo'ladi. Dastlabki kelishilgan holda bo'ladi. Qayerga dastlabki desanglar kelisha olamiz. Noshkalargacha temirli originalini qo'yganmiz.